Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz va YouTube kanali kuzatuvchilari. Hammaga juma ayyomi muborak bo'lsin. Akalar, bugun muborak juma. Andijonda avtomobil bozor Epika. Bozorda aylanib charchadim deyapti. Narxi yo'lida bitta Epika kelib qoldi. Shuni e'tiboringizga darrov aytamanda havola qilishni ma'qul topdim. 2010-yil Epika. Mashinaning holati 1200 puli bor ekan. Variantga Matiz yoki Nexus kerak. Variantga 032. arzoni bor. Anaqa Variantga chiroyli olamiz stoplar, mana bu furtalariga, karnizlarga shunaqa narsalardan qo'yib qo'ygan ekan mana. Qolgani variant. Epikaning 3-pozitsiyasi eng full varianti mana. Kojinli salon, mana luk, 1200 dollarda nadamishda beraman deyapti. korobka. Eng full. Mashinada metan gaz ustanovka bo'lgan ekan. Ko'ringlar, kimga qiziq bo'lsa. Pul makoni mikromoliya tashkilotimiz bor, kelinglar akalar. Mana yangi logolar qo'yilib, barcha turdagi skoshlari ham olinmabdi. Hamda hovli, joylar, kvartiralarga Kelamchi bozordagi mashinalarga ham pul berilyapti ekan. Avtomashinalarga Puli 6500 dollar. Xonadonlarga ham pul berilyapti, makon. Pul makon mikromoliyada, kelinglar. 2010 bitta oldi kapotida. Ozgina kraskasi bor ekan, motor, korobka, hadovoylari yaxshi holatda. Hovli joyingiz. 300 million so'mga Epika minaman deganlar. Yoqqan bo'lsa pastda nomer qoldiramiz. Sug'urta baholash xizmati olinmaydi, to'lovlari yo'q. Videoda uzmagan holatda. Qizilda kelinglar kelar. Sug'urta baholash xizmati olinmaydi ekan. Mashinamiz, Malibu'miz. Oldin obzorini ko'rsatganman buni ham. Mashinamiz sotuvda mana 4 slov polirovka qilib, undan keyin yana ham chaman qilib minishga tayyorlab qo'ydim. Gazlari bor. O'zimizning nomimizda. Xullas, puli 9,5 ming dollar. Tayyor qilib qo'ydim mana. Ishqibozlar. Malibu minaman deganlar, ikkinchi pozisiya 2013. Hop. Bu mashinamiz 2018 Captiva 4. Kraskasi top-toza. 114 ming probeg. Propan gazlari bor. Mana 18 600 2018 Captiva 4 S7 puli 17 ming kamini qilib beramiz. Bunimizni ham obzorini ko'rsatganmiz. Chiqqan Malibu'miz 12. Orqa grilloda ozgina pitno, gazlari bor. Uni 11.500 dollarga beramiz. 3-pozisiya avtomat korobkada. Avtomat korobka, kojinli salon. Hop. Bunimiz 80 ming yurgan Captiva 4'imiz 2017 Captiva 4 S7. Bu 17.500 dollar. Salon. Bunimiz oqimiz. Hop, 2017 bu ham Captiva 4 100 mingdan oshiq yurgan.
Xo'p. Bu 16,5 ming dollar mana. 87 ming balonlarda. Buni ham holati yaxshi. Propan gazlari bor buni ham. Captiva 4 oqidan minaman deganlar. Bunimiz Captiva 2 2012. Ozgina sarapinasi bor. Mana shu orqa krilloda kraskasi bor. Mashina 170 ming yurgan. 2012 Captiva 2 ning 3-pozitsiyasi. Motorlari ham yaxshi holatda turibdi. Buni avtorasxod qilib qo'yganda bir Koreyadan kelgan zibor, o'zini 3li zavodskoy motoridan zibor bosgan. Bir 30 ming yurgan motor xolos. Xullas mashinaning eng zo'r joyi motor. Sveji. Bu mashinamiz mana propan gazi, retskilari joyida. Bu mashinamiz 9500 dollar. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. $755 libo hujjat bo'ladi. Xullas mashinalarimiz sotuvda. Hurmatli obunachilarimiz va YouTube kanali kuzatuvchilari, bizdan uzoqlashmanglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Yana yangilik zo'llari bor. Hammaga omad. Rahmat kattakon, salomat bo'linglar.